Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana My O'yin News kanali. Bugun biz siz bilan o'z davrining afsonasiga aylangan va hozir millionlab insonlar sevib o'ynaydigan Street Fighter 2 o'yinining to'liq tarixi va syujetini sharhlaymiz. Qahramonimiz qanday qilib soyaga aylangan, darvoza ortida uni nimalar kutmoqda. Bugun o'yinning boshlanishidan to oxirigacha bo'lgan barcha sirlarni bilib olasiz. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Ketdik. O'yinning boshlanishi. Soya va soyalar darvozasi. Voqealar qahramonimiz Soya Shadow ismli buyuk va mag'rur jangchining hayoti bilan boshlanadi. U o'ziga munosib raqib topolmay butun dunyoni kezib chiqadi. Kunlardan bir kun u taqiqlangan joyga soyalar darvozasi Gates of Shadows oldiga kelib qoladi. Manmanlik va kuchga bo'lgan mansabi sababli u darvozani ochib yuboradi, ammo bu uning hayotidagi eng katta xato edi. Darvoza ochilishi bilan uning ichidan dahshatli demonlar, iblislar chiqib qahramonimizning tanasini, go'sht va suyaklarini tortib olishadi. U tirik qoladi, ammo endi u shunchaki qora soyaga aylanib qolgan edi. Demonlar va sayyohlar. Endi Soya o'z xatosini to'g'rilashi va insoniy tanasini qaytarib olishi kerak. Buning uchun u o'zining ustozi, sensei va aqlli qahramoni Mei bilan birgalikda 6 ta hududni kesib chiqishi va darvozani yoqish uchun maxsus muhrlarni pechat yig'ishi lozim. Soya yo'lda juda ko'p qiyinchiliklarga duch keladi va 6 ta eng kuchli bosslarni mag'lub etadi. Bular Laynah, Hermit, Butcher, Wasp, Widow va shafqatsiz Shogun edi. Ularning barchasini yengib, muhrlarni qo'lga kiritgach, Soya nihoyat soyalar darvozasiga qaytib keladi. Darvoza ortidagi dahshat va Titanning hiylasi. Soya muhrlar yordamida darvozani yopmoqchi bo'lganida, kutilmaganda darvoza ichidan dahshatli kuchlar chiqib, uning sevgilisi Mayni ichkariga tortib ketadi. Mayni qutqarish uchun darvozani qaytadan ochishga to'g'ri keladi. Soya ichkariga narigi dunyoga kirganida u yerda butunlay boshqacha yangi texnologiyalar rivojlangan, ammo la'natlangan olamni ko'radi. Ma'lum bo'lishicha, bu dunyoni va o'sha biz bilgan demonlarni aslida Titan ismli ulkan va shafqatsiz kosmik bosqinchi boshqarib turgan ekan. Soya bu yerda o'zining nusxasi Shrouder Zhang bilan ham jang qiladi. Yakuniy jang va g'alaba. Titanning eng yovuz hiylasi u Mayning ongini zaharlab, uni Soyaga qarshi urushtiradi. Soya katta qiyinchilik bilan Mayni o'ziga keltirgandan so'ng nihoyat o'yinning eng bosh bossi Titan bilan yuzma-yuz keladi. Titan o'zining ulkan shamshiri va mexanik changallari bilan dahshatli zarbalar beradi. Ammo Soya o'zining bor mahoratini ishga solib, Titanni butunlay yakson qiladi. Titan o'layotgan lahzada uning tanasidan shunday kuchli energiya portlaydiki, uning butun imperiyasi vayron bo'ladi. Soya va Mei esa bu portlashdan qochib qutulishadi. Xulosa. Portlashdan so'ng Soya nihoyat o'zining haqiqiy inson tanasiga qaytadi va Mei bilan birga tinch hayotda qadam qo'yadi. Mana do'stlar, Street Fighter 2 o'yinining ortida shunday buyuk tarix yashiringan edi. Sizningcha o'yindagi eng qiyin o'tiladigan boss qaysi biri edi? Izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni unutmang. Keyingi sharhlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.